Mana ichidagi kristalliklarni qaranglar, u yoq bu yoqqa yuradi. Oydin, yaxshi крупный план da oldingmi? Qizlar, va albatta biza bolerolar olib keldim. Qaranglar, qanaqa zo'r. Любой bazani ustidan kiyib ketsanglar bo'ladi. Bularga baza ham olib keldim. Baza ko'ylaklar, qaranglar, qanaqa zo'r. Narxlari bo'yicha, qizlar, albatta anaqaga, direktga yo Telegramga yozinglar, narxlarini aytamiz. Narxlari уже chiqqan. Qaranglar, mana shu ko'ylakka bazaga, masalan, и mana bu boleroni qaranglar. Qanaqa zo'r turadi. Yoqasi бархат и mana bu велюр, королевский велюр. Qizlar, вообще zo'r narsa. Hammasi bir-biridan zo'r kiyganda вообще и mana qorasi. Qorasiga qora bolerolarni kiyasizlar, qizlar. И уже mana bu klient kelgan, kelayotganini bildiradi.